Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Mana yana yangi tadbir javoblashlarimiz chiqib qoldi. Mana qarsillagan, mana yantirab chiqqan, olib yeb ko'rganlar hali hech kim nolagani yo'q. Tabiiy mol go'shti, qo'yni dumbasi, ustidagi molli chagi. Bir gap bu, hammani juma ayyomlari muborak bo'lsin. Bugun haj masokin kuni. Faqir miskinlarda haj qabul deydi bugün. Duolar ijobat qilayotgan kunda mana shu bizni avzlarimda aytadilar ustozimiz, bunaqa zamonlar hech ham bo'lmagan deydi-da. Muhtaram prezidentimizni yurt uchun jonkuyarligi, butun tadbirkorlarimizni sharofati bilan tadbirkorlar shunday gurkirab o'sib turibdi. Alhamdulillah, buni haqiqatdan qalbdan shukronani aytish kerak-da. Mana biz hozir qilayotganimiz bu 15 yillik bizning mahsulotimiz bu. Bir kunda qilib yurganimiz yo'q buni. Mana qarsillab chiqqan, olib yeyotganlar hammasi hech kim hali noligan yo'q. Alhamdulillah buni qarang. Qarsillab shuni chiqqanki, ventilatorlar davomida sovutamiz ta'tirdan chiqqandan keyin mana konditsionerimiz mana umoqni turadi. Yaxtay hozir ushlasa shuni yaxtay bo'lib turibdi. Bularni bizlar qog'oz paketlarga joylaymiz. Obar turib, vodiyliklarni vodiy petagida jo'natib turibmiz. Hamma xursand. Alhamdulillah, hamma viloyatlarga, butun dunyoga harakat qilyapmiz yetkazishlikka. Hammani ro'zg'orlariga Alloh taolo barakotlar yog'dirsin, iymonini salomat qilsin. Kim kimga duo qilsa, Alloh taoloning farishtalari o'zingni ham deydi. Yomon gapirgan odamni ham o'zingni ham deydi. Faqat yaxshilik gaplar gapiraveraylik, yurtimiz gurkirab o'saversin. Hammani ro'zg'orlariga Alloh taolo barakotlar bersin. İmanımızı salomat qilsin. Erta qiyomatda jannatlarda sahobiylarning safida, tobiinlar, taba tobiinlar, azizlarimizning safida Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni yonlarida turib, Alloh taolaning jamolini ko'rishlikni barchamizga nasib etsin. Salomat bo'linglar, sog' bo'linglar. Shoshilinglar. Telefon raqamimiz 94 331 57 27 kilogram